Agar siz sifatli klip olish oson deb o'ylasangiz, adashasiz. Terabaytlab olingan videolar, asablar, his-hayajonlar, kilogrammlab grim, ko'z qamashtiradigan chiroqlar. Bu suratga olish jarayonida klipmeyker duch keladigan qiyinchiliklarning kichik qismi. Assalomu alaykum. Bizni tomosha qilib turgan aziz muxlislarimiz sog'-omon bo'linglar. Endi men eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlarimdan biri vatan va ona to'g'risida qo'shiq bo'lsa, juda ham yaxshi ko'raman. Balkim bu bizani endi o'zimizning yoshimizga mos bo'lsa kerak. Bilasizmi, ba'zan ko'pincha sevgi to'g'risida aytishadi qo'shiqlar. Lekin men doim orzu qilardim. Shu sevgidan tashqari ham bir bor-ku mavzular. Shu vatan to'g'risida, ona to'g'risida, mayli opa-singillar to'g'risida bir kuylansa deb. Mana shu orzularim amalga oshayotgandan xursandman. Mana oxirgi paytlar ko'pchilik san'atkorlarimiz vatan to'g'risida, ona to'g'risida, mehr-oqibat to'g'risida qo'shiqlar kuylay boshlashdi. Chunki bilasizmi, qo'shiq odam yuragiga kirib boradi-da. Qo'shiq odamni tarbiyalaydi, mehr-muruvvatga chaqiradi. Mana nazarimda hozir mana ona to'g'risidagi mana shu qo'shiq mana shu yigitchamizga Muhammad Ziyoga omad tilab qolaman. O'z nomi bilan Muhammad Ziyo. Shu o'zini nomiga mos yigit bo'lsin. Yaxshi-yaxshi qo'shiqlar qilsin. Ona to'g'risida, vatan to'g'risida. Bu qo'shiqni men Musoxon Nurmatovni ashralarini ko'p eshitib turaman. Qo'shiqlarining ichidan shu ona haqidagi qo'shiqlar menga yoqib, holjonlarga qo'ymasdan bu qo'shiqni oldim. Men bu qo'shiqni keyin aytdim Musoxon Nurmatov akamiz bastalab berishdi bu qo'shiqni. Keyin bu qo'shiq bitdi. Keyin bu qo'shiqni Aziz akam Ramitov akamiz rejissor bo'lishdi bu klipga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Zo'rtv kanalidagi klipmeyker ko'rsatuvini aziz va qadrli muxlislari va bizni ekran orqali ko'rib turgan aziz yurtdoshlarimiz. Sizlar bilan bugun didor ko'rishib turganimdan baxtiyorman, baxtliman. Sababi kundan kunga ijodimizdagi yangiliklar yangilanyapti. Kundan kunga siz aziz muxlislarimiz uchun, shaxsan o'zimiz uchun, o'zimizdagi ijodimizdagi barkamollik uchun mana shu kliplarimizda, filmlarimizda sizlar bilan didor ko'rishish biz uchun baxt. Ona duosi qo'shiq qo'limizga tegganda bir mana shu mushtek bola onani duosini qadrini tushunibdi-yu, bizdek zamondosh do'stlarimiz uni qadriga yetolmasak qanday bir ish bo'larkin, bu bo'lmasa kerak degan holda shunga klip olishga qaror qildik. Qo'shiqlarini eshittirdilar, 2-3 ta qo'shiqlarni ichida keling shuni tanlab olaylik dedim. Baribir har bir farzand uydan chiqib ketayotganda yoki qo'ng'iroq orqali, telefon orqali yoki umuman dildan, umuman xayolan onasidan duo so'rashi mumkin, onasidan yordam so'rashi mumkin. Umuman olganda mavzu juda ham yoqimli, juda ham foydali, juda ham insonni ruhini tetik qiladigan mavzu deb o'yladim. Va oilam bilan albatta, ota-onam bilan maslahatlashganimizda ham ota-onamki shu iloji bo'lsa ayaman, mana shunaqa bir yengilroq, qiynamasdan, og'ir qilmasdan, har bir narsani baribir og'irlashtirmaganingiz yaxshida, baribir inson o'ziga kelgan mavzuni og'irlashtirganda og'irlashib ketaverar ekan. Qandaydir bir shukronalik bilan yondoshish yaxshilikka olib kelar ekan degan fikrimiz bilan shu klipni oldik. Ssenariysi mana shu biz do'stimiz, hamkasbimiz Nuriyaxon, Nuriyaxon deymiz. Biz bir filmlarda ishtirok etgandim, bosh qahramonni rolini jonlantirishga harakat qilgandik. Xon qizi filmida psixologiyaviy drama desam xato bo'lmaydi. Ana shu ijod namunasidan keyin fikrlashib ko'rdik, iltimos yordam bering,
نوریه نمی دیسیز دیگم دی نوریه خان نشنا کلین گولر هم آتال هم ایتکن فکر ایتدلر کلین بربر بو جنچه همز خلی یاش چون یاش ببترب شنا خبر ایزگو ایشکه کلورگنه گم اولر هم بزم بونه منشو اوزن یاشگه ماس کلی یاشدن کیب چکن خالده بر راکورس تلسه دیگم فکر بلدردلر منگی جدیه معقول بلدر و دوستانه بر منشو ایجاد نمونه سنه مولانوف پرادکشن یگیدلره تماندن صورت که آلنده سیون که جران جده مراقلی اتده و یرده مشغوره خان دوستمز اولار بلنم کب فیلم در ارکالی برگیه تنشمز کب اکتریسلارمز اکتورلارمز بگنگی کنده کستگمسن فیلم لارمز کلیب لارمز کندن کنگی کبه یرد ایجاد نمونه لاره قسخه میتراجنی کینو لار شوچون اکتور اکتریسلارمز جده هم بند شنو آرسته مینه وزمده هم کازدور اکتور بند بگنده ارنگی چپ بگن ارن وقتی بگم بو من نصیبم ده کورسان بولم راضی بوم اینه بگیریم من ایرم کالر ده کوب اکتیورلرمز برون اون لیگ که وقتلر بومی کالد دیگه سوزش لاتیس کندیدر دل آغراق لیگ بولم یه دیگه جوابلرنم بیاردند لیکی مشهور خانگی رحمت دیمیس تشکر نامم بلدر ماشمه شو کلیپ میگیر کورس تو آرکالی مثال چون من مثلا آبکاری دیگه موسیق یه دم دنن بو تکلیف نه از رامیت برده ما اوی دوتریم پایتم قنگرا بوب کالده قرسم از تلفن قلب اتوات دلی بیتا کلیب بار آنه حق ده ما برینچ خوشان ایشتر دلی خوشان ایشتب من جوده ایم تسر لندم اکی لنم از تا راز بولدم دارسته چونکه بو آنه حق ده بویان چون منگه بو قینچلیک تودرمده نمگه دیگنه چونکه اوزم هم آنه من من بر قزم بر اغلم بار آنه رالینا اوینشکه من راز بولدم سیوم که جرایانم اونه که آغار کچ منده ده بولی من شو بر اوچ دور کن تایرگنلی کلدی اکی اوچ کن ده آلب توگردم شو منتج برن یخشی اوت دیدم آخچه من ینگیل اوت ده بر آغار لگنه کلر سیزلمده بربر بلسید ما مدت یخشی نرسه نیت قیگنده بربر لیکن الان وش مدت که بیتر بیشون حرکت کلاس دست، لیکن بار با کنده ایدر وش تقدیر دیده، وش تقدیر تقصیرش بران. الان شو سس کت که مدت که هم تیار با ماشی ممکن بو ایجاد نمونه است. ارتالا، اونی که نمیشن برنج تریک آلانش سیام کلاره که چکورن آلت دم باشن سه کیز دچی کرده. سوژت آنلاینش جرا لاره آنیب کی دوباره لانه توکز کیچ خوردن توکز لاره تو گرده سیم که جرا آنده آخر لاره ده اون کم کیپ ده اشونگه جاز و اون نرم شکلی ات لان کوش میده کلیپ که من گه ها همه وقت که نسله آخته کلیپم آلتای دامه دش لانم چکه بده آلتای ده این qiziqarli joyi kulgili vaziyatlar bo'ldi. Hamma o'sha kuni bir-birovni kayfiyatini ko'tarib, birinchi ona haqida qo'shiq bo'lgani uchun ham birinchi siqildi, kayfiyati yo'q bo'lgani uchun Saida paga rahmat. Hammani kayfiyatini ko'tardilar o'sha kuni.
birinchi o'rinda men xursand bo'ldim. Saida opa meni qaynonam rolini o'ynaganlar uchun. Aziz Ramatov bilan ishlash menga juda ham maroqli bo'ldi. Va albatta Saida opa bilan. Chunki menga oson bo'ldi men uchun, bilmadim. Chunki bizani jamoamiz hammasi xushchaqchaq bo'lgani uchun, syomka jarayoni qana o'tganini ham sezilmadi. Endi bu yerda bu jonni ijro etganman. Muhammadziyoni bu jonisi. Bilasizmi, har bitta bu jonlar avvalambor farzandlari uchun jonini beradi. Farzandini tarbiyalaydi, oq yuvib, oq tarab. Danagidan mag'zi shirin degandek, keyin nevarasi uchun jonini beradi. Haqiqatan ham nevara shirin. Nevarasini har doim to'g'ri yo'ldan yurishini, pok, halol bo'lishini, bir hayotda kerakli inson bo'lishini xohlaydi. Mani nazarimda, mana shu qo'shiqda bu jon xuddi shunaqangi bu jon nevarasiga mehrini beradigan, jonini beradigan bu jon. Biz o'zimiz ham hozir yoshimiz, bu jon yoshida o'zimiz ham nevaralarimiz bor. Bu jonlar roliga, klipda bo'lsin, kinoda bo'lsin, taklif qilishayotgandan xursandman. Hamma bu jonlar doim o'z farzandlariga, nevaralariga ikki karra mehribon bo'lishadi. Shu bu jonni o'ynaganimdan xursandman. Bilasizmi, to'g'risini aytsak, ona mana shu holat juda ham chiroyli savol bo'ldi. Iloji boricha harakat qilamanki, ota-onam bilan umuman kadrda bo'lganimda agar o'zimiz mahsulot bo'ladigan bo'lsa, masalan, o'zimiz production mahsuloti bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha ota-onam zadacha qo'yishlariga olib kelaman suhbatni. Iloji boricha 99.1% gina motor degan so'zni ishlatishim mumkin, shunda ham xijolat bo'lib, bir qanaqadir. Lekin bizda qandaydir do'stlik, o'sha musiqiy sayqallashuvga yetib kelgan oilaviy bir qandaydir bir-birimizni erkin fikrimizni qandaydir bir yaxshi jihatlarini olib qandaydir bir misol yoshlik qilinadigan joylari bo'lsa ham ota-onam juda ham chiroyli tushuntiradilar shu hislatlarni ham juda qadrlayman. Shuning uchun iloji boricha mana misol uchun boshqa aktyorlarimiz ham guvoh bo'lishdi. Misol Mashhurxon boshqa aktyorlarimiz shu ota-onam bilan kadrda bo'lganda ota-onamga iloji boricha zadacha qo'yishlariga o'sha suhbatni olib kelaman. Ularni o'g'iti bilan sekingina kadrga o'sha hammaga o'sha fikrni eshittirib, hammani yig'ib. Bilasizmi, baribir qisqa metrajli kinodan ham kichkinaroq vaqtni o'ziga talab qiladigan kliplar turkumiga kiradi. Misol uchun kichkina kinoga umuman badiiy filmga qo'l urganingizda bilasizmi, sizda vaqt bo'ladiki o'z fikringizni tushuntirib berishga. Ha, dialog orqali, qandaydir epizodlar orqali, ko'z strukturasi orqali. Lekin klipda vaqt juda kam, juda oz. Iloji boricha harakat qilasizki, ana o'sha vaqtdan unumli foydalanishga. Shuning uchun iloji boricha mana shu ustozlarimga baribir aytib o'tganimdek yondashaman ijod anaqasida. Mana Shuhrat akam bilan maslahatlashdik. Oxirida baribir Shuhrat akam ko'radi, boshida ko'radi, ssenariyni baribir eshitadi. Mana ustozlarim juda ko'p. Mana shu yo'nalishda Jasur Shamiyatov, Bekzod Tojiyev, Yodgor Nosirov, Bahrom Berdiyev. Men bularni etagidan ushlab kam bo'lganim yo'q, to'g'risini aytsam. Bugungi kunda hattoki qo'lingizdagi mobilligingizga ham bir klip olib, uni bo'yab, montaj jarayonini o'tkazib, o'zingiz uchun ko'rish imkoniyatini olishingiz mumkin, to'g'rimi? Demak, yillar davomida biz o'zimizni ustimizda ishlab kelyapmiz. Mana shunaqa Zo'r TV kanalini klipmeyker ko'rsatuvga o'xshagan ko'rsatuvlar bizni misol bugungi ijod namunamizni xalqimizga, elimizga tanishtirishdan bir qandaydir faxrli onlarda kechayotgan ekan mana shu onlar. Demak, biz o'zimizdagi ishonch yanada yuksak o'rinda bo'ladi deb o'ylayman. Sababi sizga bo'lgan ishonch albatta sizni ruhiyatingizga, sizni dunyoyingizga, sizni kelajagingizga, sizni ertangi kuningizga ta'sir qiladi. Juda ham bu oiladan boshlanadi birinchi bo'lib ishonch, yon atrofingizdagi do'stlaringizdan kelib chiqadi ishonch. Avvalambor men shu qo'shiqni aytgan Muhammad Ziyoga ham o'g'lim bo'lib rol ijro etgan mana shu klipda o'shanga omad tilamoqchiman va hamma ijodkorlarga mana shu klipni ko'rgan muxlislarimizga yoqadi degan umiddaman. Eng avvalo endi ham ona sifatida,
هم بر سنتگار صفته ده منشو عزیزبیگ رمیتفنه آلگین کلیپ اوشیرده اجرا ایتگن بر اکتریس صفته ده یورتمز تینچ بسن آسمانمز مصفا بسن بزی منشون ده ایجادگارلارمزگه یلیب یگرگن ریجیسیارلارمزگه سنتگارلارمزگه یاشلارمزگه کستیگمسن هر بر دقیقه دن فایدلنشسن هر بیت تقیگن اشلاره دایم یخشلیکه میخر آقابتگه یورتمز رونقگه خزمت کلسن سا امان بولیلر کلیجی دینیت لارم آتان وارزوستی بالا بولش یخشه یاش خوش ولایت یوت که خدمت کنیش. بلاستن باید ایت بود که اندیم دیک بو موضوع جدا هم نازک موضوع بولگانی چون جدا هم نازک و قدرلی موضوع بولگانی چون آنها گه بولگان دعا گه بولگان آنها دعاست گه بولگان هر بیت نگاه من فکریم چه بو از دن قدرلی آن لرگه ایلان بولگان بزن ایلم از ده بزن خالق ما از ده فقط که نه بس اونو اصلاح میکنیم تو سعی بود. چون کرک ماستن شاختم کدام تاشل دیگر. اگر کرک کنید جدا هم کوب اونو کولشتروسیز. بر بر برنش کلیان سیدگی روحیت غایه آن اوشند خلاصه. البته برنش کلیانیزد سید اوشه تولیان ایموتس. آن اشو ماتیماتس آن اشو بر ایرکلیک آن اشو بر انرژیتیک بر بر آن اوشند سید آب خلاصه. بله، اوزی دیکشن ترش که حرکت کلاسی، صحبت‌لر، کینگ ترینینگ‌لر بوده است، کاماندا بلن، استادلر، آنالیتیک‌لر بلن، بربر بوسیز ایلاجیو. بیت فقط که نه منشو کینه آلگانم از دن بیاری، بعینگی کنگی چه بولیت کن، مینگی جواب، از از آغرلاشترم کینه کین کلمه. خالق کورگانده بردانه که چونب آنادیگن بر ینگل راک بودستم. بس ینگلشترش که حرکت کلام از، لیکن بربر کندای در تماشا بینم، منش موضوعه اوزی اوز. دنیا قراشده منتاش کواسه دیگه بر غایه گیم کیپ کلاستی چونده بر دنیا قراش کینگه ایرده تماشا بینه دنیا قراشه کینگه ایگنده کینگه ایرده اونا خوشه گه آخر گه منش بیش یل اون یل نایده دیگه برسیم که کلیپ لرمز آن لبته لیکن بر بر ازبکستان ریسپولیکی از خدمت گرسد کن ارتیس سردار اخم خانه اونا خوشه لرگه آلنگن کلیپ بگنگ کنده میانی فکرم چه بر بر هیت برادت، 5 هیله هیت برادت، برایش شخص پسته. یعنی کینگ 5 هیله گیدم تو سکریک دو بولیم. این دو بلاست ما باربر یاش ایجاد کار بگنم از چون جرایاندن کنگلم از تول میده. سبب اوزم از دن خطا ولار کدرم از. بو البته یخش جهت کایس در خالات لرده اوزیز دن کوب خطا از لگنیزم. مس خمان ارسان بالانس بولیش کریک دو بولیم. ارتباط نه تلاش کریک نیترال خالات نه. چون ایلاجی بارچه جریاندن کنگل موزی تولگن دیگه کس کلش که از موزی ایشان تردیک بیگه از موز خیلی هم ایشان بیانمز سبب جریاندن کنگل موزی تولمده خطالر بولده خطالر استوده ایشلیمز چون منشونده یاش ایجادکارلارمز کلیپلاره استوده پک ایشلیتکن درمز حاضر چه بسته سکیلی که بلن اوزش دفره البته بولاده بعد نبیارم از و بعدم از اصلا چکش که آخرین نقطه سی چه حرکت کنم کلیپ کلید کن یانگیل من اشو یه نزمان داشت دوست دارم اقلام ازن تعلیم مسکی شکن گچه کتب آلگان یانگیل لردن یه نده زور راک بولش اینه یه نده خوشچاق چاقلی راک یه نده بر شادلیک لرگه توله بولش اینه خوخلیمیز سبب بس هر کتب کلیت کن یانگیل بو تینچلیک یانگیل من اشو خدا گشکر 27 یل دن بیره کنده ارده تانگیدن تروب کلیسی یلنه کتب آلگن بولسم بویلم خدا دن من اشون دی تینچلیک خاطر جملیکده ارده تانگی کتب آلشی و من اشو تینچلیکیمیز من اش خاطر جمع لگیم از من اش آخر لگیم از من اش بربر مزگی بولیم میخر بزن ترکیت میسن یلدن یلگه بلاست می انسان اوزه مکمل اوزه آجیز
inson umrim o'tyapti deb siqilmaydi. Qayta yangi yil keldi, yana bir yilni nishonlayapmiz deb quvonadi. Mana shu insoniylik jihatlarimiz bizni hech qachon tark etmasin. O'tgan ishga salovat, o'tgan yilga tashakkurlarimizni va yaxshiliklarni bir-birimizdan izlab yillarimiz o'taversin. Yangi yil muborak bo'lsin kirib kelayotgan. Joningizlar sog' bo'lsin. Rahmat. Duo ishlaringni o'nglashini ko'r. Ozgina nolangni tinglashini ko'r. Seni yaxshilarga tinglashini ko'r. Bilginki onangni qo'li duoda. Bilginki onangni qo'li duoda. Sen yeysang shuncha zo'r palvonlar qolim. Zo'rman dema o'zingni bozorga solib. O'zingcha o'zingni sanama g'olib. Bilginki onangni qo'li duoda.